Mana Lokomotiv bilan o'yinda qo'limdan kelgancha harakat qildim. Masalan, o'yin 30 minutdan bo'ldi, 2 ta taym. Bitta o'yinda masalan Messi ham 20 ta o'yinchini aldab, shtrafdan ham gol urib, 3 ta gol har o'yin uni qila olmaydi. Men qo'limdan kelgan narsani qildim. Kommentdagi odamlar baribir yomonlaydi, baribir любой joydan kir topishadi. Endi men o'rta o'yinchisiman. Agar bundan fint qilsam Voy bitta klubdan yo'qotib qo'ysam shu bilan kontrataka gol bo'lib ketishi mumkin. Atak men Islom ko'rsatdi. Rabona, Elastiko. Undan bir kunmi, ikki kun oldin obuchenie qilibdi Islom. Viniciusni finta deb o'shani ham finta qildi, o'shani ham o'yinda ko'rsatdi. Lokomotiv bilan Ronaldo fintani dedi. Uni ham ko'rsatdi. Elastiko Rabona pasdan ko'rsatdi. Uni hammasini qildi. Bitta o'yinda menimcha 4-5 ta bundan fintlarni qilish. Qanday yashashni bilmaydi hech kim. Birgina pul bilan ko'ngil to'ymaydi. Avval o'sha orzulardan kechgan. Menga ham orzu qilishga qo'ymaydi. O'z yo'lini